как былины рассказы, не подошедшие пазлы. Такие разные, разные, словно песок и алмазы. Я шлю на ту планету сигналы о том, чего тут немало. Я так часто в Австралии ищу ключи к своей тайне. На ощупь в тумане, босыми ногами, темно на радаре, ты хоть по сигнальне. Ты хоть по сигнальне, yeah. Я будто бы ранен, не птица, но дай полетать мне. Хочу разорвать плен, лети ты ко мне. Я буду, где лунные камни. Пространство в плену мы у света. Мы два спутника, наш дом, другая планета. И навеки потерян с тобою я где-то. Мы в объятиях у ветра, где вечное лето. Айжан, мен уйгандым. Эй, бэй, делай как я. Проникаешь в мои вены, словно как я. Бэйб, эй, двигай под бит. Стрелы Амура и я под бит. Непоколебим, но пока любим. Наблюдаю с уст твоих водопада дым. Девочка не слим, моя девочка экстрим. Ты так грациозна, бэйба, будто бы ты Рим. Кругом голова, кругом ноты, кругом весна и аккорды, сонные глаза и бессонные ночи. Давай кричи со мной изо всей мочи. Изо всей мочи. Изо всей мочи. Давай кричи со мной изо всей мочи. Изо всей мочи. Мен күтіп қалмады ма? А? Бүгін сен бұлан қыладыған іштеріміз жүдейм көп.
یگیت گله یخش قطر بسیم قزل ایگه پات میاب سیم مبادا قوی میسیز قوی میسیز مایله آمان بولی الو آورد تو یاشم سه رحمت ها بخور آدمه یارم ساعت بود کی گنوم گیر جلو چرچدم یه تیکل ادغنش لرم جدایم کو یول گیچ خم خواز داش کنده کورشم س خو ماشینه توختتی ویراب جدیم چرچپ کردم. هیچ برا توخته ایدی میدیا. هم مثلا آدم نر بلند توله. هم ما خیر گذر شوشکیانه شوشکیان. ها ای کنچه میان اسم مونیس. سیدی کیچه؟ یادگو. تاش کیم نان جدیم خورسام. ای خدا، گذارم گیشان کم که میابد. نخواهد که من توشکنگی که دیاد کم بوسم. هی، من توشکنگی که دیاد من. من توشکنگی که دیاد من. هی، اویزی باسوانی. اداش مسام، انجدن بیرون ماشینه توختتی هفت شکلی. خیردم بودیس. برنش ساعت آمدم. اتکیتی اتکانم دیم. سیزن شو یاردی کورگند. ها. نماس نایت اساس. بلاسیم. نخت یارم کندم بیارم ماشینه گوش بلن آورم من. هیچ برا توخته ای دمید. یخشیم بختم گه سیزن چرا پالیس. با ماسی کیچ کیچ شو یاردی قاب کتارم دم. اوزه بیارلردن مخبیروب سس یا کشیرلی مسس؟ یو میان اوزه توش کلی من بیارگم میخوام که کی گندم لکن جدا از آقاب کت ویدگلرم هم خواتر آرشیت کندر آقای جان اگر تلفن از بس ایم که قنگ را خواستم میلم میان تلفنم یوغه داده. مال من رحمت اکی جان
ko'ylak tugmachalari qani? O'zga sayyoradan tushganmisiz? Yoki ustimdan kulyapsiz? Nega unaqa deysiz? Ustingizdan kulganim yo'q. O'zga sayyoradan tushganmisizmish? Yaxshi qiz. Bu zamonaviy telefon, smartfon. Bunda tugma nima qilsin? U zamonlar o'tib ketgan. Bunaqasini birinchi marta ko'rishim. Rost gapiryapman? Ha, bo'pti. Raqamni ayting. Necha? Xo'p. Uyim raqami 263 23 80. Mana gaplashing. Chaqiryaptimi? Chaqiryapti. Рахмат. Hech kim javob bermayapti. Bu yerda hech kim yo'qdir balki. Akajon. Meni uyimga olib qo'ying. Yonimda pulim ham yo'q. Iltimos. Oppa. Rahmat sizga akajon. Bu yaxshiligingizni dadajonim hech qachon unutmaydilar. U kishi yaxshi insonlar. Meni juda ham yaxshi ko'radilar. Dadajonimni juda ham sog'indim. Assalomu alaykum. Uzr aka? Va alaykum assalom. Kechirasiz uka. Shu uyda turasizmi? Ha aka, shu yerda turaman. Tinchlikmi? Mabodo. 42-chi uyda yashamaysizmi? Yo'q. Tinchlikmi? Nima kerak bo'lib qoldi bu xonadon egasi? Yaramas yodgor degan bola. Aha. Gazni pulini to'lamay qochib yuribdi. Voy. Lekinchi tutib olsam, abjag'ini chiqaraman. Men unga yosh bolamidim. Kelaman, ketaman. Ovora qilib nima bo'lsin? Kelaman, ketaman. Uf, sarson qiyani qilgan. To'g'ri, to'g'ri. Insofi yo'q. Shuncha qavatga ko'tarishni o'zi bo'ladimi? Qo'limga tushadi-ku hali. Oyjon, duo qiling, ketyapman. Aytganingiz kelsin. Allohu akbar. Sizni yaxshi ko'raman. Korxonamizdagi sharoitlar sizni qoniqtiryaptimi? Ha. Yo'lda qiynalib qolmayapsizmi? Yo'q. Yaxshi. Sog'lig'ingizdan shikoyat yo'qmi? Hozircha yo'q. Uyqingizda yomon tushlar ko'rmaysizmi? Tush. Uyqumda tushimda bilasizmi? Allambalo narsalar ko'ryapman-u, lekin ertalab
ertalab esimda qolmayapti. Tushunarli. Uyqusizlik, yolg'izlik qiynamayaptimi? Yo'q. Ko'p asabiylashmayapsizmi? Nega endi? Yo'q, qiynamayapti. Yaxshi ko'rgan ishim bor. Nima deydi? Odamlar orasida men umuman olganda hammasi yaxshi. Balki uylanish fursati yetgandir. Axir endi yoshigicha emassiz, har holda. To'g'ri. O'zimga mos qizni topsam, albatta uylanaman. Birinchi bo'lib to'yimga sizni taklif qilaman. Bilasizmi nimaga? Nimaga? Chunki siz meni hammadan ko'ra ko'proq tushunar ekansiz. Rahmat sizga. Yaxshi. Проникаешь в мои вены, словно как я. Бейб, эй, двигай подбит. Стрелы Амура и я подбит. Непоколебим, но пока любим. Наблюдаю с уст твоих водопада дым. Девочка не слим, моя девочка экстрим. Ты так грациозна, бейба, будто бы ты Рим. Кругом голова, кругом лёд и кругом весна и аккорды Сонные глаза и бессонные ночи. Давай кричи со мной изо всей мочи. Изо всей мочи. Изо всей мочи. Ой, джинни! Нима қиляпсан бу ерда? Акаджон! Ну и за всей мочи! И за всей мочи! Қой бор! Акаджон, ростхон, сиз ойлаб ўтиргандим. Мен қара, нима қилиб ўтирибсан бу ерда? Кечагини уйинга олиб бориб қўйганди бу. Нимага бу? Қайтиб келдинг бу ерга. Акаджон, кеча мени олиб бориб қўйганингиздан кейин уйим эшигини роса тақиллатдим, лекин ҳеч ким очмади. Хўш, кейин Balki uyimdagilar bu yerga meni qidirib kelishgandir deb shu yerga kelaverdim. Yo, sen haqiqatdan ham jinniroq qiz ekansan. Akajon, to'g'risi uyning eshigini hech kim ochmadi. Ye, chapkayni. Men qara, eshigini ochmagan bo'lsa, xaltangni ko'tarib kelaverasanmi shu yerga? Ha, men tushunmayapman. Nima seni qarindoshing, urug'laring, qo'ni-qo'shning yo'mi o'shlarniki borib? Ha. Endi tushundim hammasini. O'zi boshidan qanaqadir g'alatiroq ekanligini sezgandim. Akajon, nega unaqa deysiz? Men sizga rost gapiryapman. Kecha aytdim-ku, qarindoshlarimga keldim deb, akajon. Ey, akajonlama u. Akajonlama, xo'p, seni akang emasman. Xo'sh. Endi nima qilmoqchisan? Ha? Mashinani to'xtatib turaverasam shunaqa? Akajon, Men o'z bilan olib keting. Nima? O'z bilan olib keting? Xayolingga ham keltirma. Shunaqangi orzu qilgandim, Buxoroga borishni. Nihoyat orzum ro'yobga chiqdi. Aylanaman, shaharni ko'raman, tasavvur qilaman. Iltimos, jim ketinglik, xo'p. Bo'ldi, gapirmadim. Ah.
Сал секин ро. Тықылып қалмайын тағын. Нема қылай қорным ашып кетті. Сіз ашқымадыңыз ма? Өзі сен кімсің? Мені бір нәрсе жүді қайратландыр епті де. Бәлкі сен түсіндіріп берерсің? Неманы? Сен қарындашыңдікіге мехманға келгенсің. Сен білен үйдегілеріңі ұмыма іші ең. Қоңырақ сен, қоңырағыңге жауап берішмейді. Үйге бар сен, ішіңі ашымайды. Бұ сенге қызық түйілмей әптім ма бағды? А? Бәлкі менден бұра нұманы ешір әткен дұрса? Йоқ, әке жан. Кеш нәрсені ешір әткенім йоқ. Растын айтсам, өзімам кеш нәрсеге түшінмейді. Бәлкі үйдегілерім растынам кетіп қалыш кендір, а? Рост там? Рост, да, кеджон, рост. Кызык. Жудаям кызык. Алло. Яхшымысын? Йоқ, э? Хазы өт кеттейм. Узыр орта, гэп білен болып, итибар бермап. А? Емен қара, мехрибончылығы қуырмаген. Хоп, хоп, гепләшеміз, майлы. Садық, ортағым. Вайсақ, сен андам алар кен сану? Сені өзің үйінге барып дәдейіні қолеге тапсырмасын, яны қарындашы еңіке кетіп қаласын. Үйімді хеш кен болмаса чы? Бияқ білен мені ішім ең. Hazır. Assalamu alaikum amaki. Va alaikum assalam. Geliyon ki? Keçiras amaki. Biz de kıyanım için. Danyar ki siz bolasın mı? Ha. Benim ismim Yodgar. Siz beni tanımayız. Aldığınız gibi bir iş bilen geliyordum. Kanım arkamat cringe gerege. Yok yok. Мен шашып тұрудым, ауыр болмай. Тіншілей ма? Ха, тіншілей. Амаке, біләсіз ма?
Мен сізі қызыңызды алып келдім. Фақат нотуры түшінбей. Біз тасадуфан танышып қалдық. Жолда. Олар менден үйімге барып қойын деп ілтимас қылды. Ілтимас. Қызыңызды кешіріңіз. Біраз жасты қылып қойыпты да. Түшінмедім. Kim ne yap geldim dediyiz? Kız izi. Kays kızım da. Kız iz. Munisa'nın da. Ha, bana. Ozu maşına da oturuptu. Hey, ke. Kim isa mı? Dadası, kim bu? Kaç. Dadıcan, kim bu? Aytsa iş yakar. İşin bu olmasa? Ne kılıyapsız? Ne kılmak kim bu? Aralaşma. Dadası. Oycan, özge geldi. Karay. Amaka, men sizga nima yomonlik qildim, ha? Yaxshilikka javob shumi? Men shunchaki qizingizga yordam berdim. O'chir ovozingni. Amaka, men sizga aytdim, qizingizni yo'lda uchratib qoldim. O'chir deyapman. Xudo haqqi, meni eshiting. Men siz o'ylagan yigit emasman. Bu siz o'ylagan narsa emas. Qizingizni umuman tanimayman men. Ortamızda hiç narsa yok bizni. Men şu şeki qizingizga yordam berdim. Endi nimaga ururas meni? Dadasi, sizga nima bo'ldi o'zi? Ha, bu bechorada nima gunoh? Dadajon, u rost gapiryapti. Nega unga ishonmayapsiz? Ha, rost gapiryapman. Dadajon, iltimos, unaqa qilmang. Meni eshitinglar, iltimos. Men oddiy haydovchiman, haydovchi. Manzilim Mirzo Ulug'bek tumani, Feruza mavzesi, 42-chi uy, 3-chi xonadon. Men Toshkent Buxoroga yuk tashiyman. 2 kun oldin mana bu Vaysaq qizingizni yo'lda uchratib qoldim. U menga akajon iltimos Toshkentga borib qo'ying dedi. Men yo'q deya olmadim, majbur bo'ldim, olib keldim. U uyga kelgandan keyin eshikni hech kim ochmagan shekilli yana qarindoshinikiga ketib qopti. Sababi bugun yana o'sha yerda ko'rdim. Tasodifan majbur bo'ldim o'zim bilan olib kelishga. O'zi boshidan sezgandim bu yerda qandaydir gap borligini. Savol berdim, so'radim, lekin u meni aldab qanaqadir bahonalar to'qiy boshladi. Onasi aytgan ovozini o'chirsan, yo'qsa o'ldiraman. Nimaga o'ldirar ekansiz? Opajon, iltimos. Men sizni aldayotganim yo'q, to'g'risi. Rost gapiryapman. Nimalar deyapsiz o'zi? Bizdan nima istaysiz? Nega bizni tinchimizni buzyapsiz? Qiziq odam ekansizlar-u. Boyatdan beri nima deyapman? Hey, men qara, o'zing gapir. Oyjon, dadajon, u rost gapiryapti. Ana, u rostdan ham meni shu yerga olib keldi. Nega unga ishonmayapsizlar? Shunchaki olib keldim, xolos. Jamila aytgan ovozini o'chirsin, yo'qsa o'ldiraman. Iltimos qilasiz, o'zingizni qo'ying. Jahliz yomon, yana biror nima qilib qo'ymang. Iltimos qilaman sizdan. Hozir o'zim gaplashaman u bilan. O'zim. Tomoshani bas qiling. Hoziroq. Tomoshani bas qiling. Sizni ustimizda kulishga haqqingiz yo'q. Opajon, hech kim sizni ustingizdan kulayotgani yo'q. Men shunchaki qizingizga yordam berdim. Men qara, gapir o'zing, gapir o'zing, nimaga gapirmayapsan? U rost gapiryapti. Mani ko'rdingizmi? Mani eshitdingizmi? Men rost gapiryapman. Men aybim yo'q. Nimalar deyapsiz o'zi? Bizni qizimiz shu yerda. U hech qayerga ketgani yo'q. Siz kim haqida gapiryapsiz o'zi? Mani qizingiz Munisa haqida. Ha? Men haqimda, men haqimda. Mana o'zi gapiryapti-yu. O'chir ovozingni. Qizimiz Munisa bunday 7 yil oldin o'lgan. Tushunyapsanmi? O'lgan. Assalomu alaykum akajon. Toshkentgami? Men ismim Munisa. Sizniki-chi?
toshkentga ketyapman. Akajon, buni tugmachalari qan? Yaxshi qiz, bu smartfon. Buni tugmachalari bo'lmaydi. Bunaqasini birinchi marta ko'rishim rost gapiryapman. Gapiryapman. Oy jinni. Akajon, nima qilib o'tiribsan bu yerda? Kechki mashina ochmadi. Tushunmayapman. Ey, sal sekinroq. Qornim ochib ketdi. Buxoroga borishni juda ham orzu qilgandim, ham orzu qilgandim. Alo, ha o'rto. O'rto, sen yaxshilab dam olgin. Oxirgi paytda o'zingni o'zing gaplashadigan bo'lib qopsan. Ey, mehribonchilik qilmagin, xo'pmi? 2 kun oldin uydan qochgandim. Iltimos, yordam bering. Dadajonim mendan xafalar. Iltimos. Iltimos. Akajon. Akajon. Meni ismim Munisa. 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 Orta, oxirgi paytda o'zgargan deysan. Ishxonadagilar seni jinniga chiqarib qo'yishadi. Tinchlikmi? Nima bo'lyapti o'zi? Akajon? Yo'q, jinni emasman. Jinni emasman. Yo'q. Nimaga qochyapsiz? Meni ham o'z bilan olib keting, akajon. Yo'q. Akajon Toshkentgami? Meni ham birga olib keting. Akajon, buni tugmachalari qani? Akajon, Buxoroga ketamizmi? Yo'q, yo'q, yo'q! Akajon, meni eshityapsizmi? Akajon, eshikni oching, eshikni oching. Akajon! Yoqol! Eshikni oching. Aka? Nimaga qochyapsiz? Eshityapsizmi? Akajon, men ham ichkariga kiray. Oching, iltimos, oching. Aka, eshikni oching, meni eshityapsizmi? Bo'ldi, ketaman. Aka.
yerinden kor. Odam bosakansan. Hali men senga ko'rsatib qo'yaman. Kechiring, iltimos. Davlatning gazini tekinga yoqib, sen hali davlat bilan o'ynashyapsanmi? Aka, hozir qilgan ishing uchun ham kerakli joyda javob berasan. Yaramas. Bir chelak suvni sefardi, ha? Aka. Shu yerda bitta qizni ko'rmadingizmi? Ey, senchi, o'zingni bir o'qitib yubor. Tushundingmi? Tfu senga. Basharang qursin. Ko'ylak mayli, shimam hol bo'pti-yu. Obbo, ko'chada qanday ketdim endi? Thank you.
Ey Xudo. O'zing to'g'ri yo'l ko'rsat menga. Akijon, uyg'ondingizmi? Akajon, hech narsa yemaysizmi? Bu yoqqa yur. O'tir bu yoqqa. Balki endi hammasini tushuntirib berarsan? Nimani? Bundan 7 yil oldin uydan kim bilan qochib ketganingni, nega ota-onang seni o'lgan deb hisoblashyapti, ha? Agar haqiqatan ham o'lgan bo'lsang, nimaga aynan meni ko'zimga ko'rinyapsan? Men bilmayman, akajon, hech narsani eslolmayman. Xo'p, unda kim biladi? Unda kim biladi? Kim bo'layotgan voqealar haqida menga tushuntirib beradi? Akajon, men hech narsani bilmayman, rostdan bilmayman. Unda buni faqatgina bitta odam biladi. Amaki. Men kecha sizga aytib bergan voqealarning hammasi haqiqat. Ishoning. Gaplarim rost. Bas. Yetar. Sen ham ota-onang bordir. Nega sen dilimizdagi yarani yangilamoqchi bo'lyapsan? Meni qizim o'lgan. O'lgan odamning ruhini bezovta qilishdan senga nima naf? Kimsan o'zing? Nima istaysan bizdan? Men sizni aldayotganim yo'q. Men otamni hatto ko'rmaganman. Onam meni yolg'iz ayol boshi bilan voyaga yetkazgan.
Onam menga birovlarni aldamaslikni, halol yashashni, o'zgalarni haqqini yemaslikni o'rgatganlar. Ona jonimning oq suti haqqi. Men sizni aldayotganim yo'q. Ishoning. Men sizni qizingizni ko'rdim. U kecha mana shu yerda, shu xonada bizni oramizda edi. Hatto hozir ham u men bilan birga. Demak, gaplarim rost degan. Qizimni taniysan. Shundaymi? Shunday. Rostdan ham uni ko'rganmisan? Ha? Ko'rganman. Qani unda yur men bilan. Nima qilyapsiz dadasi? Aralashma. O'yi. Yur. Ko'rsat. Qaysi biri meni qizim? Undan 7 yil. Thank you.
Agar sen uni rostdan ko'rayotgan bo'lsang, demak uning ruhi bezovta bo'lyapti. Men uni hech qachon kechirmayman. Onasining 7 yil bedor o'tkazgan tunlari haqqi. Kechirmayman. Nahot, nahot hech narsani esla olmasang. Ha? Aslida nima bo'lganini? Uydan kim bilan qochib ketganingni? Ha? Munisa, menga qara. Eslab ko'r. Balki esingga tushar. Nima bo'lgandi o'zi? Seni o'limingga nima sabab bo'ldi? Men bilmayman. Hech narsani bilmayman. Hech narsani eslolmayman. Eslolmayman. Eslolmayman, akajon, eslolmayman. Eslolmayman. Ichib oling. Sal isinas. Rahmat. Kechirasiz, singlim. Uyim manzilini qayerdan bildingiz? 2 kun oldin uyimizga borganingizda qayerda yashashingizni ham aytgandingiz. Ha, lekin kech bo'lganda nega keldingiz? Uydagilaringiz xavotir olishayotgandir. Bu yerga kelganimni ota-onam bilishmaydi. Men bu yerga sizga juda ham bir muhim gapni aytgani keldim. Xo'sh. Bu voqea bundan 7 yil oldin sodir bo'lgandi. U vaqtlar men yosh qizaloq edim. Opam meni juda ham yaxshi ko'rardilar. Opajon, sochimni o'rib qo'ying. Ho. Juda ham yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman, Asalim. Yosh bo'lishimga qaramay, opam mendan hech qachon sir yashirmaganlar. Kim bu? Voy, ber dedim. Bermayman, bermayman. Qo'y ko'ring, opa. Ber. Qizlar. O'sha vaqtlar opam bir yigitni yaxshi ko'rardilar. Menga u yigit haqida doim gapirib berar. Uning suratlarini ko'rsatib, quvonar edilar. Sizga yoqdimi, dadasi? Senga qaysi biri yoqdi? Chiroyli yana bunisi. Shunisimi? Katta bo'lsang, sen ham opangdek kelin bo'lasan. Endi opajonim uyimizga kelmaydilar. Endi opangni o'zini uyi bor. Unda opajonning xonasi meniki bo'ladi. Ammo kutilmaganda dadam opamni o'zlarini eng yaqin o'rtoqlarini o'g'liga turmushga berishga qaror qildilar. Opamni o'sha yigitga unashtirib qo'yishdi. Opam esa ota-onamning ro'yiga qarshi bora olmadilar. Hatto ularga sevgan insoni borligi haqida biror marta ham og'iz ochmadilar. Meni to'g'ri tushuning. Buni iloji yo'q. Dadam meni kechirmaydilar. Biz xato qilyapmiz, Aziz aka. Xato qilyapmiz. Ammo opamning to'yiga bir hafta qolganida. Thank you.
hamon ko'z oldimdan ketmaydi. Opam o'sha kuni tunda uydan qochib ketdilar. Ketmay opajon. Dadam xafa bo'ladilar. Hech kimga hech narsa demay ketdilar. Ketib qolganini bilgan dadam ulardan juda qattiq xafa bo'ldilar. Ammo 2 kun o'tib opamning murdasini olib kelishdi. Dadam hatto opamni so'nggi manzilga kuzatishga qabristonga bormadilar ham. Dadam ularni kechira olmadilar. Opam o'lganlaridan so'ng dadam juda kamgap, odamog'i bo'lib qoldilar. Oyim dadamni yagona dardkashiga aylanib qolgandilar. Dadam ertayu kech opamni suratiga tikilgancha bir joyda o'tirar edilar. Meni o'sha bolani taqdiri juda ham qiziqtirardi. Unga nima bo'lgani haqida o'ylab kechalar uxlolmay chiqardim. Meni ming bir savollar qiynardi. Ammo bundan bir necha oy oldin men u yigitni tasodifan uchratib qoldim. Menga aql o'rgatma. Agar barchasi aytganimdek bo'lmasa, mendan olib kelaman. Natija kerak, natija deyapman. Gap tamom. Kendursan hammasini. Opamni u bola bilan qochib ketganini bilardim. Agar opam u bilan birga qandaydir ko'ngilsiz hodisaga uchragan bo'lsa, nega o'tirik? Agar o'tirik bo'lsa, nega o'sha paytgacha uyimizga biror marta ham kelmadi? Shu kundan boshlab ko'nglimda unga nisbatan shubha gumonlar uyg'ona boshladi. U opam qotili degan o'y meni hech ham tinch qo'ymasdi. Ammo bu haqida hech kimga aytolmasdim. Sababi uni mendan boshqa hech kim ko'rmagan. Shuning uchun oldingizga yordam so'rab keldim. Iltimos, menga yordam bering. Aybsiz opajonim nishonlarini tiklashda menga yordam bering, iltimos. O'sha bolani ko'rgan joyingizning manzili bormi? Mana uning surati. Adashmasam, o'sha joyni xo'jayini.
aziz! Dadajon, men oldingizga ketyapman. Dadajon, men keldim. Men uni juda sevardim. Biz bir-birimizga qattiq bog'lanib qolgandik. Orzularimiz juda ham ko'p edi. Uni turmushga chiqayotganini eshitib, ko'zimga dunyo qorong'u bo'lib ketdi. Oramizdagi munosabat haqida siz bilan kelib gaplashmoqchi edim. Ammo Munisa sizni qaroringiz qat'iyligini aytdi. Ana o'shanda uni o'zim bilan olib ketishdan boshqa chora topa olmadim. Rosti undan ayrilib qolishdan juda qo'rqqandim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz hali qaytib kelamiz. Ammo kutilmaganda Meni qo'rqitma, Munis! Munisa! Munis! O'ldi. Endi meni qamashadi. Qamashadi. Meni kechir, Munisa! Kechir! Kechir! Kechir!
кечир. Ўшанда мен жуда ҳам қўрқиб кетгандим. Ўзим ҳам биламан қўрқоқлик қилганимни. Мен қизингизни ростан севардим. Бунақа бўлишини билмагандим. Мени кечиринглар. Виждон азоби мени тамом қилди. Мен қотилман. Қизингиз мени деб оламдан ўтди. Кечиринглар мени. Илтимос. Сен ифлосни деб мени бечора қизимнинг жасади ёмғир остида бегона жойларда бир кун қолиб кетди. Уни ўлигини бир аҳволда топишди. Сен қизимнинг умрини қазон қилдинг. Кечиринглар мени. Сен яшашга лойиқ эмассан. Ўлдираман! Дадасин! Дадасин! Қолга олинг! Дадасин! Донёр ака ўзингизни қолга олинг! Дада! Қўйиб олинг уни! Жоқ! Қизим. Қизим. Қизалоғим. Дайно осана. Мени кечиринг, дадажон. Кечиринг. Қызым. Ушанда көңіл қойғаным бар деп айтмапсанды. Ахыр. Мен сен ойлегендек бағыр тош емастым ку. Мен де хам юрек бар. Ахыр, барчы сырларыңды менге айтардың ку, қызалағым. Неге шу сафар? Шу... Сырейні... Дада жоныңдан... Қызған дейін... Болам?
Nega meni o'zingdan uzoqlashtirding? Mayl. Qayerda bo'lsang ham sog'omon yursang bo'lgan edi. Nega meni butunlay tashlab ketding? Nega menga hech narsa demay ketding? A? Qizalog'im? Qizim? Meni kechir qizim. Qizalog'im, mendan rozi bo'l. Ben seni kechirdim. Kechirdim. Hammamizni sog'indirib, yig'latib ketdi. Beg'ubor kelib, beg'ubor ketdi. Unga shu qismat loyiqmidi? Axir u bor yo'g'i sevgandi xolos. Uni ko'p eslayman. Juda ham ko'p eslayman. Rost. Uni juda sog'indim. Juda ham sog'indim. Oyjon. Bilaman, u sizning yoningizda. Undan so'rang-chi.
U ham meni sog'inganmikin? Akijon! Разные, словно песок и алмазы. Я шлю на ту планету сигналы о том, чего тут немало. Я так часто в астрале ищу ключик к своей тайне. На ощупь в тумане босыми ногами. Темно на радаре, ты хоть по сигнальне. Ты хоть по сигнальне, yeah. Я будто бы ранен, не птица, ну дай полетать, блин. Хочу разорвать плен, лети ты ко мне, ты ко мне. Я буду, где лунные камни. И зажатый в пространстве в плену мы у света. Два спутника, наш дом, другая планета. И навеки потерян с тобою я где-то. Мы в объятиях у ветра, где вечное лето. И больше нету веры. Играешь чувства наши, тормози, я знаю меру. Ты вовсе не похожа на других, как твоя ревность. Оставь этот кусок, что звали сердцем, мы верни. Я одновременно люблю и ненавижу. Люблю, когда вдали, но ненавижу, когда вижу. Люблю твои я крики, ненавижу, когда слышу. Но каждой ночью мы взрываем тут соседям крышу. Что это? Любовь, наши капризы. Уже 3 года тут у нас ночные компромиссы. Космически непросто нас собрать в одно. Но ты не дашь упасть на дно. Пространстве в плену мы у света. Мы два спутника, наш дом, другая планета. И навеки потерян с тобою я где-то. Мы в объятиях у ветра, где вечное лето.